spirtli içimlik. Bu söz negizide inson salomatligi uchun zararli ta'sirlardan tashqari qanchadan qancha salbiy oqibatlarga olib kelishi barchamizga ayon. Jumladan bugungi lavhamiz so'zimizga yaqqol misol. O'ylatib tashladim-da, keldim-da, bunga aytdim, qo'lingizni olib turingiz. Xo'p. Mana qarab, u ichkari ekan. Gap shundaki, Navoiy viloyati Nuroda tumanida joylashgan mol atarida cho'pon vazifasida ishlovchi 2 nafar fuqaro kechki soat 9lar atrofida spirtli ichimlik iste'mol qilishadi. Shundan so'ng o'rtalarda o'zaro og'zaki so'z ustida tortishuv vujudga kelgan. Spirtli ichimlik ta'sirida esa tortishuv katta janjalga aylanib, 49 yoshli fuqaro sherigini tanasining turli joylariga qasddan urib, hayot uchun xavfli bo'lgan og'ir tan jarohati yetkazgan. Ödüş olamam dur. Kosa aldım da, ne kosa, hop bana koy şunu duruyor bulamam. Şunu ona kaldı da, minye kırıp yapıştı. Şuna tamamını böt durdum bana, yakın hatırda onu yıkıldı. Hayır gördüyüz. Fuqaro zudlik bilan tuman tibbiyot birlashmasiga olib kelinib, shifokorlar tomonidan birinchi yordam ko'rsatilishiga qaramay vafot etdi. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 104-moddasi 3-qismi D bandida nazarda tutilgan jinoyat alomatlari bo'lganligi sababli gumon qilinuvchiga nisbatan mazkur modda bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirgi kunda dastlabki tergov harakatlari amalga oshirilmoqda. Spirtli ichimlik ta'sirida bugun bir oila boshi hayotdan ko'z yumgan bo'lsa, yana biri panjara ortida. O'ylamay bosilgan birgina qadam ikki oilani parokanda bo'lishiga sabab bo'ldi. So'nggi xulosa o'zingizdan. Shohsanam Nimajonova va Sevdiyor Sattorov hudud yangiliklari informatsion dasturi uchun Navoiydan tayyorlandi.